qadar. İslam düşmanları tane taşını atadigan meselelerden biri qaza ve qadar meselesidir. Ularning aytishicha, bu mesele Müslümanlarının küssüz bo'lishiga, ilim, fen ve madaniyette g'arbliklardan ortda qolib ketishlariga asosiy sabab emiş. Çünkü qadarga ishonish, ularning fikricha, barcha kuch va quvvatni bemajor qilib, dangasalik va har narsani g'aybdan kutishga olib borar ekan. Halbuki, Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomdan iymonning asoslarini so'rashganda, qazo va qadarning yaxshisi ham, yomoni ham Allohdan ekanligiga iymon keltirish shu asoslardan biri ekanligini aytib o'tganlar. Buning ma'nosi dunyodagi barcha yaxshilik va yomonlik ma'lum o'lchovga binoan Alloh xohlagan sabablarga ko'ra bo'ladi deganidir. Albatta, Alloh taolo barcha narsani o'z irodasi bilan yaratgan va borliqdagi barcha narsani o'z ilmi bilan bilgandir. Agar qadar so'zini Qur'oni Karim suralari bo'yicha yaxshilab o'rgansak, bir narsani maxsus o'lchov bilan o'lchash yoki tortish yoki ma'lum qoidaga binoan muayyan tarafga yo'llash ma'nolarini bildiriladi. Alloh taolo Mu'minun surasida shunday deydi: وَأَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ. Biz osmondan o'lchov bilan suv tushirib, uni yerga joylashtirdik. Alloh taolo Rad surasida marhamat qilib aytadi: اللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَحْمِلُ كُلُّ أُنْثَى وَمَا تَغِيضُ الْأَرْحَامُ وَمَا تَزْدَادُ وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ. Alloh har bir urg'ochining homilasini hamda bachadonlar nuqson yoki ziyoda qiladigan narsalarni biladur. Har bir narsa uning huzurida o'lchovlidir. Shulardan ko'rinadiki, Alloh yaratgan barcha narsalarni o'ziga xos odatlari, qoida-qonunlari va tartibli o'lchovlari bor. Misol uchun homilador bo'lish yoki bo'lmaslik, bola chaqaning ko'p yoki oz bo'lishi va shunga o'xshashlar. Inson ham shu borliqning bir bo'lagi bo'lgani uchun bu qonun qoidalar unga ham tegishlidir. Abasa surasida shunday deyiladi: Min ayyi shay'in xalaqah min nutfa xalaqahu faqaddara. Uni qaysi narsadan yaratdi? Nutfadan yaratdi. Uni yaratdi va uni o'lchovli qildi. Zamon haqida ham shunday deyiladi. Bu haqida Muzzammil surasida aytiladi: Vallohu yuqaddirul layla van nahar. Va Alloh kechayu kunduzni o'zi o'lchaydir. Furqon surasida esa va xalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira degan. Har bir narsani o'lchov ila o'lchab yaratgan zotdir. Shu narsalardan ko'rinib turibdiki, Qur'oni Karimda qazoyu qadar masalasi mu'min musulmonlarga borliqning mustahkam nizomi borligi va ular bardavom qonun qoidalar bo'lib, turli sabablarga ko'ra joriy bo'lib turishi. Alloh yaratgan narsalarda kamchilik va ko'rkorona ish olib borish yo'qligini bildirib turadi. Shunday e'tiqodda bo'lgan kishilar doimo borliqdagi o'sha nizom va qoidalarni o'rganishga harakat qiladilar. Ularning sabablarini bilishga intiladilar.